Bilamizki, sayyoramizdagi o'tmishdan qolgan yodgorliklar, buyumlar va manbalar, qolaversa barcha qimmatbaho eksponatlar muzeylarda saqlanadi. Bunday muzeylar turlarga qarab sayyohlar orasida o'ziga xos o'rin tutadi. Hozirgi videorolikda biz dunyodagi eng badavlat muzey haqida hikoya qilamiz. Museo del Oro, ya'ni oltin muzey. Ushbu muzey 1939-yil ochilgan bo'lib, u sayyohlar orasida 2004-yildan buyon juda ommabopdir. Museo del Oro Kolumbiya poytaxti Bogotaning La Candelaria deb nomlangan qadimiy shaharchasida joylashgan. Unda yer yuzidagi son va qiymat jihatidan eng katta oltindan ishlangan 30 mingdan ortiq qadimiy zargarlik buyumlari saqlanadi. Muzeydagi barcha ko'rgazmalar bir necha guruh va turkumga bo'linadi. 1856-yil arxeologlar tomonidan topilgan eramizdan avvalgi 1200-1500-yillarga taalluqli oltin sol muzey eksponatlarining otasi, ya'ni eng qadimiysidir. Ushbu oltin platforma atrofini 12 ta oltindan bo'lgan uncha katta bo'lmagan qismlar o'rab turadi. Muzeydagi eksponatlarning eng yoshi bundan 500 yil oldin yasalgan. Demak, barcha eksponatlar qadimiydir. Afsonalarga qaraganda Kauka daryosining pastki qirg'og'ida turli xil qabilalar istiqomat qilishgan. Bu qabilalarda yashovchilarning aksariyat qismi esa hunarmand bo'lgan. Ular kelgindilar bu yerga bostirib kelgunga qadar oltinning qanchalik ahamiyatga ega ekanligini bilishmagan va undan ro'zg'or buyumlari va turli xil taqinchoqlar yasashda foydalanishgan. Aborigenlar yerida oltin juda serob bo'lib, afsonalardagi El Dorado, ya'ni oltin shahar xuddi shu yerda mavjud bo'lgan degan taxminlar ham bor. 1537-1840-yillar davomida kelgindilar tomonidan Kolumbiyadan 35 million unsiya oltin olib ketilgan. Shunga qaramay mamlakat o'z boyliklarini asrashga harakat boshlagan. Harakatni esa shu yerlik aka-uka arxeolog va etnograflar Vicento va Ernesto Rastrepolar bundan 100 yil oldin boshlashgan. Fransiyalik Amerika shunos olim Pol Rive Bogotada qadimiy eksponatlarni saqlash uchun muzey ochish taklifi bilan chiqadi va 1939-yili Kolumbiya Respublikasi bank tomonidan oltin muzeyga, ya'ni oltinlar muzeyiga asos solinadi. Eksponatlarni aksariyat qismi esa aka-uka arxeolog va etnograflar Vicento va Ernesto Rastrepolar tomonidan topilib, muzeyga taqdim etiladi. Shuni alohida ta'kidlash lozimki, muzey eksponatlari eng yuqori sifatli oltindan ishlangan va juda qadimiydir. Ushbu buyumlarni kuzatganda hayron qolasan kishi. Nahotki shuni barchasini insoniyat qadimda o'z qo'li bilan yasagan, hech qanday zamonaviy uskunalarsiz. Ularning ayrimlarida hatto yasagan ustaning, muallifning barmoq izlarini ham kuzatish mumkin, deydi sayyohlardan biri. Museo del Oro hozirgi kunda Kolumbiya davlatining faxri va iftixoridir. Bogotaga tashrif buyurgan sayyohlarning barchasi endilikda birinchi bo'lib ushbu xazinalar go'shasiga talpinadi. Hatto devorlari ham oltin bilan bezatilgan ushbu naqshinkor va jozibador muzey 2004-yildan buyon yer yuzidagi eng boy muzey hisoblanadi.